Men advokatman. İsmim Erkin. Familiyam Maqsudov. Xo'sh. Siz nima kerak? Bo'lib o'tgan voqeani bilishim kerak. Hurmatli advokat. Men aybimni tan olib bo'lganman. Bilaman. Da yaxshi, bilasiz. Bo'ldi. Javob bunda sizga. Menga advokatni kerak yo'q. Hovliqma. Bu kabi voqealarga ko'p duch kelganman. Senga yordam bermoqchiman. Menga hammasini bir boshdan gapirib ber. Agar gapirib bermasam-chi? Qo'rqishing. Kun kelib bu ishingga pushaymon bo'lishing mumkin. Unda juda kech bo'ladi. Shuning uchun iloji boricha barini to'g'risini gapirib ber. Gapirganimdan nima foyda? Hammasi tugadi-ku. Murodni nega o'ldirmoqchi bo'lding? Ayta olmayman. Botir, hali juda yoshsan. Umringni xazon qilma. Aytyapman-ku, men senga yordam bermoqchiman. Agar aytsam, haqiqatdan ham yordam bera olasizmi? Albatta. Söz berasizmi? Söz beraman, gap bitta. Biz Murod bilan juda yaqin do'st edik. Mashg'ulotlarga ham doim birga borardik. Bir kuni
Hamrod. O'tiribsan. Nima bo'ldi? Yo, hech narsa bo'lgani yo'q. Mashq qilmaysanmi? Mashq qilgim kelmayapti, charchadim. Uyga borib dam olaman. O'zi hayronman nimaga boks tanlaganman. Ay, dangasa. Hop, yaqinda musobaqa bo'lsa, o'tirishingni qara. Ha, turib tayyorlanmaysanmi? Murabbiy nima dedi? Kuchli tayyorlanishimiz kerak. Ha, xudo xolasa mana tumanda chempionatga chiqishimiz kerak, chempion bo'lishimiz kerak. Ha, o'shandan keyin dam olaverasan. Bungacha ishlash kerak, do'stim. Mayli, do'stim, tergavermagin. Bundan ko'ra o'zingni o'yla. Mashqlaringni qil. Yaxshilab chempionatga tayyorlan. Men haqimda tashvish chekmay qo'ya qol. Nima deganing bu, Murod? Tushunmadim. Ha. G'olib bo'lishingni men ham xohlayman. Bunaqa gaplar gapirma. Chempion bo'lishim xohlaysan. Albatta, do'stim, voy. Do'stingman-ku. Ha. Mayli, do'stim. Mashqingni qil bo'lmasam. Mazgina o'tiraman shu yerda. Voy, erinchoq. Yur, mashq qilamiz. Hozir, hozir chiqaman. Dangasa, dangasa. Chempionmish. G'olib bo'lasanmish. O'z murabbiy kuni bilan seni maqtadi-yu. O'rgandim boksingni. Oyijon, men keldim. Voy, o'zim o'rganib ketdim. Yaxshi keldingmi, bolajonim? Qalay ishlaring, yaxshimi? Charchamadingmi? Yo'q, yo'q, o'zing charchamadingizmi? Yo'q, men nega charchayman, bolam? Assalomu alaykum, aka. Charchamadingizmi? Yana chochingni bo'yadingmi? Pichi o'xshamanmini. Oyijon? Zo'r yangiligim bor sizlarga. Voy, yaxshi yangilikmi? Gapiraqo bolajonim, tezroq. Zo'r mashg'ulot qilganim uchun. Tuman bosqichidagi musobaqaga bitta mani tanlab olishdi. Voy, o'zim o'rganib ketdim, tabriklayman. Tabriklayman. Yuzing yorug' bo'lsin, martabang baland bo'lsin. Omadingni bersin bolajonim. O'zim o'rganib ketdim. Voy bolajonim. Faqat onajon. Shu yaxshi kunlarimizni dadam rahmatli ko'rmadilar. Ha, o'zim o'rganib bolajonim. O'ksimagin. Dada hammasidan xabardor bo'lam. Hech o'ksimagin. Xudo rahmat qilsin dadangni. Ha, bo'linglar, bo'lmasa men ovqatimga qarayman. Puchu chochini bo'yab olganini. Ajibdi. Xo'p, unda do'st ekansizlar. Bu voqea qanday sodir bo'ldi o'zi? Murabbiy musobaqaga meni tanladi. Tuman nomidan bir kishi chiqish kerak ekan. O'sha odam men bo'ldim. Adashmasam, Murod menga hasad qildi. Musobaqada chempion bo'ldim. Yuzim yorug' bo'lib keldim. Shundan so'ng muomalalar o'zgardi. Kamnoma bo'lib qoldi. Men bilan deyarli gaplashmay qo'ydi. Xo'sh, bugun darslaring nechada tugaydi? 3:30da. Ha, yaxshi. Mashg'ulotlarni tugatib, o'zim seni olib ketaman uyga. Yana kech qolib kelsangiz-chi? Yo'q, yo'q, kech qolmayman bu safar. Harakat qilaman. Yarim soat kutaman. Agar yarim soatdan kech qolsangiz, o'zim ketaveraman. Ha, Qaysar. Xo'p. O'zing o'qishlaring yaxshimi? Rahmat, yaxshi.
چمپیون. حالا قرب دور. سینگه کم دیگه مکرسو بگویم. اختیار بول. قدشته؟ آب کتمه. کتب خواه من خوب؟ خواب. یخشو بگیم. رحمت. یخشو تولین اکی. خواب. Yaxşı mısınız? Can gidiydi şuna kışılıkımla ya. İsminiz ne mi? Yolizden komik. Ne misliyiz söz müyünden? Namı çıcaklıyız burnu yüzü için durması. Benim ismim Murat. Çıçıralı kızsız. Ben siz isminizi bilmezden çıkak gitmeyeyim. Ne mi? Ben koçada düşkü iyi adam bilen tanışıp getiriyorum. Kız yokşayım ama. Barın yolizden komik dedim. Ama öyle. Lekin bir tane seni sizden çıkarmayayım. Hali onun yalanıp gelesin, tanışıyla gidip. Bu çizi barıp, suge itesiz. Men gemez. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolajonim keldingmi? Akang ham keldimi? Yo'q, akang kelmadilar. Voy. Ha? Bilmasam, ushlanib qoldilar shekilli. O'zim kelaverdim. Men qara. Tinchlikmi? Ne rangi yo'qarib ketdi? Ha, tinchlik. Hmm? Xotirami? Biror narsa bo'ldimi? Yo'q, yo'q. Ozgina charchadim. Ha. Hayolimga har xil narsalar keldi. Oyjon. Ha? Yana shirin-shirin qatlar tayyorlayapsizmi? Ha, bo'laman. Borasti mashina alishtirib chiqa qo. Shunaqa bo'lam. Hozir. Yaramas. Ablah. Hali o'zing yalinib kelasan deydimi? Bekorlarni aytibsan. Tovba. O'zini kim deb o'ylaydi hozirgina hayronman. Agar yana bir marta yo'limdan chiqsin, ko'rsatib qo'yaman o'zim. Chiqmasa ham mayli. Xudo o'zi asrasin buni qilidan. Sevara? Labi. Sevara kızım. Irretib do'konga chiqib kelgan bolam. Bolaqo. Nega oyi? Nonimiz azgina qolgan ekan. Bolaqo bolam telefoningni qo'ygin. Bo'l. Akamlar qaytishdi, olib kelarlar. Hay, menga qara bolam. Baraka topkur. Ha, akang o'zi charchab keladi ishdan. Ha, sen turganingda akang boradimi bolam? Qo'y telefoningni, bo'l tezroq. Erimagin, tur. Ben yakarım. Kimsen Uzi? Ben sizi yakışık okuyayım. Siz
sizi ko'rganimdan beri mana shu mahalladan keta olmaydigan bo'lib qoldim. Qo'yib yubor. Qo'yib yubor, akamni chaqirib qo'yib yubor. Chaqir, kimni chaqirsang chaqir. Menga desa, butun boshli mahallangni chaqir. Menga baribir. Sen meniki bo'lishing kerak. Hozir men akamga aytdim, ko'rasiz ko'radiganingizni. Ayt akangga. Xo'p, qo'lim og'riyapti, xo'p dedim. Xo'p. Xo'p, tushundim men sizni. Bo'ldi, o'zingizni bosing. Sharmanda, mahallamda qilgan ishingizni. Hozir, hozir chiqaman yoningizga. Aldasiz qarang ekan. Agar aldasiz, men hech narsadan qaytmayman. Tushundingiz-a? Xo'p. Tovba, buncha qo'polsiz. Har holda qiz bo'laman. O'zgini noz qilishga ham qo'ymaysiz. Hozir chiqaman. Oyim xotir oladilar. Nonni tashab chiqing. Agar chiqmasangiz, men o'z bilganimdan qolmayman. Keyingi safar sizni olib qochib ketaman. Chiqmay o'limmanmi? Shunda bo'la. Sizni yaxshi ko'raman desa, chiqmaymanmi? Hozir chiqaman. Kutaman. Hozir chiqaman. Mashta kutib turaman. Aytmaganmidim o'zing kelasan deb. O'lib turibsan o'zing. Chiqmay ko'rchi, o'zim bilaman nima qilish. Aleyküm assalom. Ha, tinchlikmi? Keldingizmi aka? Ha, keldim. Tinchlik. Yuring, sizda gapim bor. Nimaga rangingda rang qolmadi sani? Yuring aka, gapim bor. Yur-chi qani. Nima bo'ldi? Hoy, gapir. Aka. Ha? Bir yigit o'qishdan qaytganimdan beri xoli jonimga qo'ymayapti. Kim? Kim ekan o'zi u? Tanisanmi? Yo'q, tanimayman. Hozir do'konga chiqqan edim. İsmin Murod dedi. Qaysi Murod ekan endi u? Qo'limni qattiq mushlab olgan edi. Hozir men bilan uchrashuvga ketasiz. Agar bormasangiz, kuch ishlatib bo'lsa ham olib ketaman. Baribir sizni olib qochib ketaman deyapti. Yo'g'e, shunchalik zo'r ekanmi? Kim ekan u iflos? Hali turibdimi pastda? Domni orqa tomonida aka. Men hozir kelaman, xo'p. Aka! Botir. Tushunmadim, senmi? Naq tursam bo'pti. Tushunmadim. Hozir sinimga tegajonlik qilgan senmi, o'rtoq? Yana kim deb o'ylaganding? O'rtoq, tushunmadim. Biz do'st edik-ku. Do'st? Qanaqa do'st? Sen do'stmisan? Seni deb musobaqalardan qolib ketdim-ku. Murod, bunda meni aybim yo'q. Men senga aytganman, yaxshilab mashq qilgin deb. Ayb menda emas. Hech aynalma. Men bilaman. Murabbiy bilan tillaring bitta. Xudo biladi, nech pul bergansan unga. Voy, og'zingga qarab gapirgan. Gapingni o'ylab-o'ylab gapirgan. Tushundingmi? Hoch nima bo'ladi, o'ylamasdan gapirsan. Nima bo'lishini keyin ko'rasan. Sening mendek bolani yaxshi ko'rsa, yaxshi ko'rdi-da. Voy, chekagingni o'chir. Nimalar do'sti? Boshqa Murod. Qo'rqini ko'rsatmagan. Agar yana bir marta seni oldida ko'rsam, bundan battar qilaman. Abdulla.
Kursat koyayım akıllı senge. Ben bitti oğulman. Bitti singlim var. Maktab ayetlerimde dedem bir top bop kaldılar. Oğlum toşa gidiyotkarları da yollarına çakırıp oğlum Baturcan. Singlim bilen ona yine senge aman atıp taşıp getirdim. Onlarını kız karıcığın diye sırayım. Şimdi sen şu aylan üstünü sen. Ular senga omonat. Bu gaplar hech qachon esimdan chiqmaydi. Singlim meni ornomusim. Meni borlig'im. Sharafim. Nima? Unga tushuntirganingdan keyin ham singlingni ta'qib qilaverdimi? Murod, Murodni shuncha ogohlantirdim. O'zimni bosishga harakat qildim. To'g'ri uchun turdim. Lekin u İçindeki gazabını yenge olmadı. Menge bugün hasatı ustum geldi. Sinim yeşil kımlı yıkıldı. Ahır içi de olmadım. Bir günü maşgulotlardan kaytayot kendim. Mahallenin başı getip koyan adam. Erkak. Birga bir ko'rishib olamiz degan edingmi? Nima bo'ldi? Ahvoling shu ekan-da. Kay xolasang, tinchgina qalqib qo'yamiz. Tinchgina gaplashib olamiz. Nimani tinchgina gaplashasan? O nomad. Ben sen ağzı buraya alıp kılıp seni yine aldığı kumbul kışlığa bağırın. Başka çorem yok hadi. Hammasi juda tez bo'lib ketdi. O'zi birinchi hujumga o'tdi. Nima qilishni bilmay qoldim. Shuncha ogohlantirishimga qaramasdan bostirib kelaverdi. Majbur hujumga o'tdim keyin. O'zimni ushlab tura olmadim. Hammasi qo'qqisdan bo'ldi. Bu vaziyatni tushuntirib bera olmayman. Men seni tushundim, Botir. Tushkunlikka tushma. Aybingni tan olganing juda yaxshi ish bo'pti. Bu albatta seni foydanga. Uning ustiga Murodning ham sog'lig'i ancha yaxshi bo'lib qolgan. Shuning uchun hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hayoting oldinda, chempion. Umidingni uzma. Hammasi zo'r bo'ladi. Rahmat sizga. Omadingni bersin. Bu yoq ehtiyot bo'lgin. Xo'p bo'ladi. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzr, yaxshimisiz? Ha, rahmat. Kechirasiz, meni ismim Erkinjon, familiyam Maqsudov. Botirning advokatiman. Ha. Xush xizmat. Opa, o'zingiz
bu holatni yaxshi tushunasiz. Agar o'shanda Botir epchilik qilmaganda o'g'lingiz o'rtoqlar bilan uni do'poslagan bo'lardi. Ha, shunaqa deng. Opa. Iltimosim bor edi. Davoyingizni qaytarib oling. Menga qarang. Kim bo'lsangiz ham o'zingizga, xo'pmi? Birinchidan, meni bolamni nogiron qilishiga azgina qolgan bolani nimaga men qutqarishim kerak? Nimaga men uni tushunishim kerak? Nimaga men davoyimni qaytarib olishim kerak? Nimaga? Uniki hayot, meniki hayot emasmi? Yosh yigitning umri xazon bo'lib ketyapti. Uni ham onasi bor, singli bor, otasi vafot etgan. Onasini qay ahvolda ekanligini siz ona bo'lib tasavvur qilsangiz kerak. Albatta tasavvur qilaman. Meni bolamni umri xazon bo'lishiga bir baqiya qolganda nimaga men boshqalarni tushunishim kerak? Menga tushuntiring. U do'poslashdan oldin buni o'ylash kerak edi, bildingizmi? Meni bolamni umri xazon bo'lsa mayli, uniki xazon bo'lmasinmi? Nimaga men, nimaga meni bolam hammasiga pul to'lash kerak? Xayrli ishni erta kechi yo'q, axir siz ham onasiz-ku. O'g'lingiz soppa-soq oyoqda turib yuribdi. Demak, soppa-soq bo'lgani uchun biz aybdormiz. To'g'rimi? Men davoyimni qaytarib olmayman. Tamam. Siz yaxshi tushuning bitta narsani. Bu ishni birinchidan o'g'lingiz boshlagan o'rtoqlar bilan. Asosiy ayb Botirda emas, o'g'lingiz Murodda bo'lgan. Yo'q, tushunmayman. Tushunishni ham istamayman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yana sizmi? Uzr. Keling opa, kiring ichkariga. Yo, ichkariga kiring, qo'shlarga tomosha bo'lmaydi. Kiring opajon, yuring. Marhamat, kiring, uyalmang, marhamat. Opajon, xush kelibsiz. Uzr. Yangi joyga ko'chib kelsam, shu yerda ham top kelibsiz bizani. Uzr. Xo'sh, xizmat, uzr, shoshilib turdim. Nima qilishimiz kerak edi? Rahimaxon. Botir, yakka yagona o'g'lim. Yolg'iz suyangan tog'im. Boshqa suyangan hech kimim yo'q. Hozir esa singlisim bilan yolg'iz qoldik. Endi nima desam ekan? To'g'ri, bo'lar ish bo'ldi. Lekin hozir sizni o'g'lingiz mana Xudoga shukr tuzalib ketdi. Meni o'g'lim esa yoshligini, eng qimmat vaqtlarini panjara ortida o'tkazyapti. Tushuning, axir yolg'iz singlisini himoya qilish uchun shu ishni qildi-da, Rahimaxon. O'zingiz o'ylab ko'ring. Sizni ham akangiz bor. Nahotki sizni boshingizga bir kor hol tushganda akangizni oldiga yugurib bormagansiz. Ha. Botir singlisini nomusini himoya qilish uchun shu ishga qo'l urdi. Siz ham o'ylab ko'ring. Agarda meni o'g'limni o'rnida sizni o'g'lingiz bo'lganida qanday ahvolga tushgan bo'lar edingiz, Rahimxon? Sizdan iltimos qilaman. Davoyingizni qaytarib oling. Iltimos qilaman. Opajon, men hozir shoshilib turibman. Lekin o'ylab ko'raman. Men yaxshi xabar kutib qolaman. Ha? O'ylab ko'rib keyin javobini aytaman. Xo'pmi, opajon? Rahmat.
İlohi dünya turgunca turing. Kulis boşligini bilardim, bereket toping. Rahmat sizge, indi menge ruhsat. Uzur vaqtingizni oldim. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Rahima opangiz bo'laman. Rahima xon bo'laman men. Ha. Murod nonalari. Ha, bo'ldi, tanidim opa. Eshitaman opa. Men o'ylab ko'rdim. Davo arizamni qaytarib olmoqchiman. Shunaqami? Ha. Rahmat opa. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Rahmat. Rahmat. O'zingizga shukr. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tabriklayman. Chiqqaning bilan tabriklayman. Rahmat sizga. Sizga boshida ishonmaganimcha meni kechiring. Ishonmagan edim boshida. Yo'q, ehtiyot bo'lasan. Botir, do'stim. O'zingni bos, asabiylashma. Hammasi yaxshi bo'ldi-yu. Yana qaytadan boshlamaylik ishni, bor, ko'rish. Do'stim, yaxshimisan? Nega keldi? Ustimdan kulgani keldingmi? Do'stim, meni kechir. Iltimos, meni kechir, do'stim. Men xato ish qilgan ekanman. O'sha kundan beri vijdonim qiynaladi. Iltimos, meni kechir. Shunaqa degan. Shaytonni gapiga kirib, xato ish qilmadim, do'stim, iltimos, meni kechir. Yoshlik qilib qo'ydim. Bunaqa bo'lishini istamagandim, do'stim. Meni kechirgin. Xo'p, do'stim. Hali bir bafurja o'tirib gaplashamiz. Faqat hozir emas. Juda charchadim. Xo'p, do'stim. Uyimga boray. O'zimga kelay. Onamni ko'ray. Xo'p, do'stim. Rahmat senga. Rahmat senga, do'stim. Ko'rishamiz, Murod. Ko'rishamiz. Yaxshi e'tibor. Xo'p. Qaysi yuz bilan keldi bu? Sevara, yaxshimisiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Maylimi, 2 daqiqa vaqtingizni olaman. Shuncha gapdan keyin yana qanaq qilib qaysi bet bilan meni oldimga kelyapsiz? Boring, keting. Sevara, qo'rqmang. Meni yomon niyatim yo'q. 2 daqiqa vaqt bering. Sizda gapim bor. Iltimos, meni eshiting. Iltimos, keting. Sevara, iltimos, meni eshiting. Sizga bir gapimni aytishim kerak. Nima demoqchisiz? Men o'shanda ablaqlik qildim. Hasad meni ko'zimni ko'r qilgan ekan. Botirdan siz orqali qasdim olmoqchi edim.
Ama bilsem ki, ben sizden. Çünmadım. Ne madem okçısız? Kendi etsem ikin. Kula siz menge yokasız. Çünmadım. Bu ne madem geniz? Ben sizden. Siz yakış kurma sevara. Yani eski kılularınızı başladınız mı? Ben Rostan'a et yapmam. Aldan edigen ahma yok. Menge imkan verin. Menge çoğunin. Ben hakikatta namuzgargenimi ispatlayayım ben. İltimas sizden, eğer hop deseyiz, ben sizge uylanmak için ben. Doğru bu mi? Ben sizge umuma iş almayayım ben. Sevara, tohtin. Sevara. Ben babır kulumdan kegençe hareket kılaman. Siz beni ki bulasız. Hadan gelse, alırsan. Kimi dengesi de yapsan? Bu yüzden başka dengesini koruyayım mı? Bu ne demek yani yakında çempiyonat kit yapma. Ne makalasın bu da? Çempiyonatı ne makaladı? Anlama üstünde yok mu? Çempiyon bulamadı koyacağım ben senge. Çempiyon bulamadı sanma. Albatta, kuda kalası çempiyon mu bulamadı? Sanma. Nege kulesan? Şanış kıyın. Kopam üstümden külme. Hafsız ki kule etkenim yok. Bu hakikat. Eğer çempiyon bulsam, bergen vaden yesin de. Kanaka vade bergen adam? Bu sabahı yutup gelsem, onam nısılarını ki yuvarmak için ben. Ne kalasın yuvarıp? Hiçliyim mi? Eğer çempiyon bulsam, sinimge soğuk koysayım bol edigen sen. Oldun, çempiyon bul. Ana ondan ki oylaşıp koramız ortak. Beni buna kasık etmeyin dostum. Hazırlaştım dostum. Müsabakada yutuş ingemiş ona ben. Çempiyon buluş ingemiş ona ben. Kuda kalırsa çempiyonette yutup gelesen. Çempiyon bulesen. Ana o şandan ki bafurca yaplaşamız. Ha, etkençe. İş ona sen mi? Sovuçu yuvarış ingemiş ona ben. Mukhumu ona mı bilen sevara razı bosa bu oldu dostum. Hagende muamma yok. Bana bu boş kagen. Bunlar da şimdi uzun gönderesin. Şimdi çempiyon uzun yıkımı yakın. Ah! Murabbi!